Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Mana bugun biz sizlar bilan 15-darsimizning 2-qismiga yetib keldik. Demak, odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz. Birinchi yangi so'zimiz, ya'ni qo'shimchamiz man. Sagvaman, tonman. Faqat degani, faqat gul yoki faqat olma, faqat pul degan paytda ishlatiladi. Buni o'tgan darslarda tushuntirib o'tdik grammatika o'tamizda. Keyingisi ingayo. Ingayo bu sifatlardan qo'yiladigan qo'shimcha bo'lib, bu so'roq ohangida aytiladigan qo'shimcha hisoblanadi. Buni keyingi slaydlarda to'liqroq tushuntirib o'tamiz. Bujarada. Bujarada yetmaslik, namda, namda qolmoq. Usan, usan, zontek yoki soyabon. Kokchong yoki kokchong hada, xavotir yoki xavotir olmoq degani. Hadani qo'ysak fe'lga aylanadi, xavotir olmoq degan ma'noni bildiradi. Memo yoki memo hada, memo degani belgi degani. Memo hada belgi qilmoq, ya'ni belgi qo'yib qo'ymoq biror joyga. Email, email elektron pochta, internetdagi elektron pochta hisoblanadi. Kimpap, kimpap, kimpap bu guruchdan qilinadigan, kimga o'ralgan mazali taom bu. Butun fast food ularni koreyslarning fast food hisoblanadi, juda ham mazali taom. Mom, mom. Birinchi ma'nosi tana, tana, ikkinchi ma'nosi sog'liq degan ma'nosi ham bor buni. A, unul mom ya payo desa bugun sog'liq badanim og'riyapti yoki sog'lig'im yaxshi emas degan. Demak, tushunarli. Demak, birinchi grammatik qoidamiz sifat yoki fe'lga iltenikka. Bu nima degani? Bu kelasi zamon qo'shimchasi bo'lib, odatda o'zbek tilida nima tarjima qilsak, buni o'zbek tilida mumkin deb tarjima qilsak ham yoki qilaman yoki qiladi deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tsak, tarjima qilib qo'ygan ko'rgan paytimizda, demak, o'zbek tilida qanaqa tarjima qilinishini ko'rib o'tamiz. Bu faqat biror narsa qilganim uchun yoki qilishi mumkin bo'lgani uchun degani. Demak, tushunarli. Kelasi zamon uchun. Kimchiga meul tenikka choqunman deseyo. Demak, kimchi salata koreyslarni. Kimchi achchiq bo'lishi mumkin bo'lgani uchun choqunman deseyo, ya'ni ozginagina, faqat ozgina yeng. Demak, mumkin bo'lgani uchun, ha? Ki ijanan pulpen altenikka iri anjiseyo. U stul noqulay bo'lishi mumkin bo'lganligi uchun bu yerga o'tiring. Demak, tushunarli. Kakka triltenikka to'useyo. Kakka triltenikka degani bu kakka degani narxga nisbatan tushib berish degani. Narxga nisbatan narxni tushib berishi mumkin bo'lganligi uchun yana keling. Yoki narxni tushib beraman yana. Yana keling deyapti. Kelasi zamonda. Yana kelsangiz tushib beraman demoqchi. Palle kaltenikkan chokunman kidariseyo. Tezda boraman yoki borishi mumkin bo'lgani uchun chokunman kidariseyo. Ozginagina kutib turing. Yoki kuting deyapti. Kelasi zamonda. Tezda boradigan bo'lganim uchun ozgina kutib turing. Demak, mumkin bo'lgani uchun yoki bo'ladigan bo'lgani uchun va hokazo tarjima qilish mumkin holatga qarab. Bu faqat kelasi zamon uchun ishlatiladi. Demak, keyingi slaydimizda fe'lning sifatning o'zagiga ingayo, ingayo qo'shimcha bu ko'proq og'zaki nutqda ko'p ishlatiladi. Bu ham bir o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tarjima bo'lmaydi, faqatgina shu so'roq gaplarda sifatdan keyin qo'yiladigan qo'shimchada tushunmasak bo'ladi. Demak, birinchi gapimiz chege krokka pisangayo, ya'ni kitob o'shanaqa qimmatmi de pisayo, ha qimmat. Demak, tushunarli. I yagi chongayo, bu dori yaxshimikan yoki yaxshimi de chovayo, ha yaxshi yoki yaxshimikan desa ham bo'ladi, qimmatmikan yaxshimikan, ha.
김치가 매운가요? 김치 아쩌미견? 아니요, 별로 맵지 않아요. 요어 군차리 아쩌미마스. 내말 믿기 안 됐다 하지 말고 세고 뱉으려게? 걔네 마늘로 올라르게. 걔네 김치 아쩌미견? 아니요, 별로 맵지 않아요. 요어 군차리 아쩌미마스. 지 않아요? 이 마스터가 아니다. 내말 춘월릭. 개인게 소즈마스 나오다. 나오다 çıkıp gelmek ya ki çıkmak degan. Bu o'zbek tiliga juda ham mos keladi. Hozir gaplarda ko'rib o'tamiz. O'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushgani uchun bir martada tushunib olishingiz mumkin. Demak, chiqmoq yoki chiqib kelmoq. Birinchi gapimiz. Tiyak chulbansa esa down chega yo. Ya'ni universitet nashriyotidan chiqqan kitob. Tushunarli? Bu universitet tipografiya nashriyotidan chiqqan kitob. Shunday chiqqan deyapti. Chiqqan, ha? Bu juda ham o'zbek tiliga mos kelyapti, shuning uchun hech qanday muammo tushunamiz. Changnyone naon oshiraso sayon. O'tgan yili chiqqan kiyim bo'lganligi uchun arzon. Demak, bu ostatka tovar hisoblanadi. O'tgan yili chiqqan kiyim modadan qolgan bo'ladi yo qandaydir kamchiliklari bo'lishi mumkin, shuning uchun arzon deyapti. Igo unul naum pang yo. Bu bugun chiqqan nommi? Demak, to'g'ridan to'g'ri o'zbek tiliga tushyapti. Wen chogro naum yo, bekwa jome yo. Chap tomonga chiqib kelsangiz, bunda bu paytdagi chiqish yurib chiqish yoki harakatga nisbatan aytilyapti. Bu narsalarga nisbatan aytilyapti. Demak, chap tomonga chiqib kelsangiz, univermak bor. Demak, tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Naudani ma'nosi. Demak, aziz o'quvchilar, sizlarga uyga vazifa yangi so'zlar, grammatik qoida va iboralarni yod olasizlar va ular ishtirokida ko'proq turli xil gaplar tuzinglar, shunda o'zingizlarga esda qolish uchun foydali bo'ladi. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin, biz albatta javob beramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.